Biz bunaqa sog'lom ovqatlar yeb yurgan paytimiz amerikaliklar semirib, ko'tini chiziqlarni ko'rsatib yurishadi bunaqa qilib. Ko'nglim ayryapti, onangni emmagin, qoravoy, menga unaqa qaramagin. Men sendan qo'rqmayman, qoravoy bo'lsang ham, faqatgina Instagram uchun shunaqa deyapman, yana kelib men bilan urushib yurmagin. Xullas, ana katta chizig'i yonimga keldi kassaga. Odam ham shunchalik sasiydimi? Onangni emmagan, tug'ilgandan beri cho'milmaganmi? Nima u? Bo'q ham unchalik sasimaydi. Itni o'ligini olib nima qilib o'ziga ishqalaganmi? Dotadagi почти ikkinchi magiyasi ham unchalik sasimasa kerak, jalaquduq. Mana odamlar issiq kiyinyapti. Sovuqdan qo'rqishar ekan, qordan. Men qordan qo'rqmayman. Shorti, futbolkada paypaqsiz yuribman. Men zo'rman. Qaltiramayman ham. Umuman. Men Ulug'bekdan qo'rqmayman. Qo'rqmasligimni isbotlayman. Ulug'bek. Men Ulug'bekdan qo'rqmayman, chunki meni qo'lim katta.